Ятельге, обуны в упоиля. Тора. Но, инде, давайте о главном. Наш конкурс продолжается. Приз. Машина, которую я хочу подарить подписчику. Вот внизу стоит. Завтра я вам покажу. Я ее помыл, подготовил, чтобы вы могли забрать и просто без проблем ездить на ней. 30 августа в 8 вечера мы определим победителя. Но чтобы вам пока не было скучно, ну давайте вот разыграем путевочку, разыграем денежные призы, разыграем какие-то подарки, посмотрим, чтобы вам не было скучно. Но вам нужно пока, кто не успел, нужно подписаться на аккаунт Шахзода Дарит, не здесь, не у меня. На аккаунт Шахзода Дарит есть 100... Нема? Так что же видно. Там есть 120 спонсоров. На эти 120 спонсоров вам надо подписаться. Там на последних постах там отметьте друзей. Это для того, чтобы у ваших друзей тоже был шанс. Потому что, как я вам объясню, Караганиза Чагомба. Смотрите, у всех должен быть шанс, правильно? Вот сейчас только подписались 30 тысяч человек, но мы хотим, чтобы у большинства был шанс. Поэтому расскажите друзьям, отметьте. Вот когда вы отмечаете друзей, они увидят тоже, они, возможно, тоже будут участвовать. Вам не повезет, другу вашему повезет, правильно? Вот теперь можно кинуть головой. Повезет кому-то другому, например, да? Вот это, ну, не такие жесткие прям условия, но это для того, чтобы у всех был шанс. Узбекче чунтурин, одам нане подпис, да, узым чунтурин. Ой, узым чунтурин, узым чунтурин. Одам нане... Я шмасын, узбекче гапырш бульмей ламы тұрмышыр дағыз, да? Шан, узбекче гапырш дағыз. Ман узбекче зорқ гапырма. Узбек мүсан, неміс ма? А, дальше. Азизлер, агерді хабарингіз болса, енді мен Бадиров гапырма, чунарли босын хаммаге. Хабарингиз бўлса, биз оиламиз билан катта гивэвэй ўтказяпмиз. Шахзода Дарит профилида главный совғамиз, бизнинг асосий совғамиз бу ўзимиз миниб юрадиган Captiva. Captiva, турмуш ўртоғимнинг Captiva-лари. Шунақа ғоя туғилиб қолди. Мақтанчоқлар. Ой. Йо-йо, бу мақтанчоқ эмас, бу. Йо, ёзватди. Ха-ха. Мақтанчоқмиз, тан олайлик, мақтанчоқмиз. Хўп, хурсанд бўлсин. Ҳа, бўпти. Мақтанчоқмиз, баттар бўлинг, энди чиқиб кетинг. Дальше. Қўлингиздан келса, сиз ҳам Captiva подарка қилинг. Bizi haqiqatdan ham mana xudo xolasa o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Captiva avtomobilimizni Instagramdagi eng aktiv, eng yaxshi, eng mehribon, shartlarni to'g'ri bajargan, xudo degan yaxshi niyatli insonga xudo xolasa sovg'a qilamiz. Buning uchun hamma biladi, shartlari juda ham oddiy. Shahzod Daik profiliga kirib, o'sha profildagi barcha homiylarga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bor yo'g'i shu o'rtoqlar. Endi men dehqoncha qisqacha gapirib o'taman. В общем, смотрите. O'tasizlar, a'zo bo'lasizlar 120 ta insonga. O'sha yerdagi postlantiga do'stinglarni belgilaydi, chunki qancha ko'p odam qatnashsa, shuncha zo'r. Qanaqa tushuntirsam ekan. Hammada shans bo'lishi shart. Do'stingiz, qarindoshingiz, qo'shningiz, hamma yaqiningizga yetinglar, qatnashsin, chunki bu inshaalloh eng halol o'yin bo'ladi. Chunki xohlagan inson qatnashishi mumkin. Prima efir soat 8:00 da, kech soat 8:00 da 30-avgust kuni mana ofisimda bo'lib o'tadi. Nechta odam xohlasa kelishi mumkin? Ну, maksimum 50 ta odam qabul qilamiz, chunki hozir opasna ko'p odam yig'ish. O'shaning uchun 50 tagacha odam xohlagan odam kelishi mumkin, xohlagan inson qatnashishi mumkin. Buni chestligini, buni qanaqa o'ynalishini hammasini ko'rish uchun. O'shaning uchun Xudodan so'ringlar, namozda so'ringlar, o'zingizlar so'ringlar, qatnashsin hamma qarindosh urug'ingizlar. Chunki konkretni mana shu ko'rib turgan odamlarni kimdir mana bir haftadan keyin o'sha Captiva egasi o'zi bilmaydi, lekin masalan kimdir balkim kuzatib turibdi hozir. To'g'ri. Yuvib qo'ygan, men o'zim minib yurgan, kecha yig'lab-yig'lab xayrlashdim Captiva bilan. Yuvib, artib, tozalab, uxajivit qilib
qo'yganman, mana pastda turibdi, ko'rsataman, mana atayda turibdi. O'shani men o'z qo'lim bilan berib olaman. Siz hech qanaqa pul, vznosdan boshqalarga o'xshab biz pul so'ramaymiz. Shundoq kelasiz, Captiva'ni olasiz. Faqat endi kupli prodajaga o'zingizga uchotga qo'yishingiz uchun ozgina pul kerak bo'ladi. Bir bilmadim, 3-4 million pulmi yoki 5 million pul o'zingizga kerak bo'ladi uchotga qo'yib olish. Xohlang uni sotib oling, xohlang boshqa narsa qiling. Sizga главный o'sha narsa sovg'a beriladi, xudo xohlasa. I yana bitta narsa de sizlarga. Mana shu qanaqa tushuntirsam ekan. Konkurslarni shunaqa честный konkurs o'tkazish uchun, shunaqa zo'r konkurs o'tkazish uchun, shunaqa zo'r sovg'alarni konkursdan ham ko'ra sizni sochingiz odamlarga qiziqroq. Ko'p ko'rishyapti. Javob berib yuboring, borayotgan beri soch. Sochini yonib ketdi, o'shanga kesib tashladik. Endi qarang. Sochim buzib qo'ygan. Yo, buzib qo'ydi demaylik. Nimaga? Nega qaltaq qo'ygan? Adasi o'zimga yoqdi. Bo'ldi, bo'pti. Sochimni kesganim sababi men stilist ketdim. Mana bu yerdan kesing. Mana bu yerga xolasangiz ikkita bo'ynimga chiziq chiqib beraman. Qishob kesib qo'ymasligingiz uchun desam, yo, yaxshi dedilar. Bir payt shuna kesdilar, girch. Men aytdim, kalta kesdingiz-u, desam, yo, dedilar. Mavzuni tashlab ketamiz. Qizil mavzuga javob berib olay. Keyin qarasam shunaqa kalta bo'lib qoldi, keyin xijolat bo'lib uni voy hayajonlab ketaman, qo'llarim qaltirab ketyapti dedilar. To'g'risini aytaylik, sotchi sotib kesib Captiva'ga qo'shdi. Aldayaptilar. Sochim o'zim ham bundoqdi-yu. Keyin qo'rqib ketmasinlar, xijolat bo'lmasinlar dedim. Yo, hammasi joyida, xavotir olmang, sochim 3 kunda o'sib ketadi desam. Ko'p o'tdi uje, o'smayapti lekin. Xo'sh, bo'pti, ha, xo'p, uni keyin kelishib olamiz. Keyin Shahzodaxon bitta o'zim ko'rib, ko'nglim xotirjam bo'lsin dedilar. Xavotir olmang, soch o'sib ketadigan narsa. Iltimos, bo'ldi, tushundik. Soch haqida menim savol bo'lmaydi, to'g'rimi bo'lmaydi. Qaranglar. 120 ta sponsorlarni akkauntiga просто подписаться qilmanglar. Bu shart emas. Shart жёсткий qanaqadir условия emas, просто sizlarga maslahat. O'tinglar, ko'ringlar, chunki sizlarga foydali ko'p narsalar bor. Internet do'konlari, ko'p internet do'konlarida aksiyalar bo'yapti. Mebel do'konlari, boshqa juda foydali akkauntlar bor. I buning ustiga shu insonlar hissa qo'shishgan. Mana shu konkursimiz uchun, mana shu avtomobil uchun bu narsani tan olmasdan iloj yo'q. Masalan, yolg'on gapirib, ana nima keragi bor. Bu narsaga hissa qo'shishgan. O'tinglar, akkauntlariga o'tib, bir og'iz bizani nomimizdan spasibo za честный konkurs yoki честный konkurs uchun, halol konkurs uchun sizlarga rahmat degan narsa yozsanglar, men bitta-bitta ko'rib chiqaman. O'zim lichna rahmat deb yozaman o'sha insonga, yozgan insonga. Nima deydi, bizga приятно bo'ladi bu narsa, i homiylarga ham, chunki homiylarning hissasi juda katta. Ko'pchilik giveaway'larda homiylar 2-chi darajaga chiqib qoladi, lekin aslida bu yoqda homiylar o'tkazadi giveaway'ni. Bizda shunchaki bu narsa uchun o'sha uchun yordam beramiz. Xo'p, tushunarli hammaga. Men ham gapiring. Hozir gapimni tugatishim bor. Xullas, panoramik atelga hammamiz podpisalandi, 6000, 5000 ta odam hamma abiyazin panoramik atelga podpisatsiya qilasizlar. Ertadan keyin xudo xohlasa bir kun, ikki kunga ko'ramiz, putyovka qilib, men o'sha putyovkani eng omadli insonga topshiraman, oilasi bilan kelib bemalol o'sha yerda bepul tekinga dam olib ketadi bizani nomimizdan. Bitta duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Keyin bitta maska qoldiramiz. Maska orqali ham pul yutuqlari yutib olsa bo'ladi, uni ham tushuntirib qo'yamiz. Undan tashqari har xil pul yutuqlarini men kun davomida 30 avgust kunigacha tarqataman. Hammani xursand bo'lish uchun 30 avgust soat 8:00 da Captiva'ni aniqlaymiz. Kimda kim prime efirda qatnashmoqchi bo'lsa, ofisimizga kelishi mumkin. Davom ettirishingiz mumkin. Demak, bitta savol bermoqchi edim. Bizani homiylarimiz umumiy olganda nechta edi? 120 ta homiyimiz bor. 120 ta. Bizani organizatorlarimiz? Men 120-chisiman, men hisob emas. 119-chisiman. Men ana o'zim qoldim, yaxshi bo'ldi. Bilasizlarmi? Mana shu mana xatlar juda ham ko'p kelyapti. Rahmat. Sochingiz yarashibdi dedi kimdir. Kimdir bekor kesibsiz, o'zini yaxshi edi deyapti. Xullas, men organizatorlarim bilan bog'lanib turaman. Ular juda ham ko'p. 3-4 ta yigitlar ishlashadi. Mana shu Shahzoda Darit profilini yurgazib va mana shu meni konkursimni boshidan oxirigacha mas'uliyatni bo'yniga olgan holda hamma ishlarni bajarishmoqda. Rahmat hammaga. Timur, Ruslan, yana kim edi ismligi?
Тимур, Руслан, Смыков, Нуэль. Ха, хулас, хама болла геман, рахмагет махчман. Шуфурсатан файдалану, бзанна шахода тарик профилем зада. Арбатета махазар. Каптива автомобилена, соға қылышымыз үчун, ос қысасыны қошкен, барча-барча хамиларымызге, ос ташаккорымны білдір махчман, чунки уланям қысалар жүддеям көп. Мана шу инсоллар сабапли, біз ма инстаграмдеге энг актив, энг зор күзату үчімге, каптива автомобилена, соға қымахчман. Albatta tomosha o'tagan bilan birgalikda. Ana qanday aytib o'tding, ko'pchi so'rayapti, pul berish kerak bo'ladimi, qanaqa qismat? Yo'q, yo'q, yo'q. Hech qanaqa pul berilmaydi, faqat oformleniyaga o'zlari olib qilib oladi oformleniyasini. Ha, SMS-larni o'qishga harakat qilyapman, lekin ko'pligi uchun tez-tez o'tib ketyapti. Bizda mana shu Captiva avtomobilining g'olibi bo'lgan insondan hech qanaqa pul talab qilinmaydi. Bu hammasi Xudodan, hammasi Allohdan. Kimni peshanasiga mana shu mashina yozilgan bo'lsa, o'sha odam yutadi. U xoh Moskvadan bo'ladimi, xoh Amerikada bo'ladimi, hozir Andijonda bo'lishi mumkin, Qarshida bo'lishi mumkin, Toshkentda bo'lishi mumkin. Shunda konkursda pul to'lanadimi? Yo'q, pul to'lanmaydi. Hozirgina aytib o'tdim-ku. Pul to'lanmaydi. Yodingizda bo'lsa, men avvalgi konkursimda Spark avtomobilini o'ynagandim. Xorazmdan er-xotinni yutib olishgandi. Bonu degan qiz edi. Gaplashdingizmi? Bonu degan qiz edi. Men o'yladim, Bonu muborak bo'lsin, mashinani endi maza qilib haydirkansiz desam, yo'q, turmush o'rtog'imga beraman deganlarida xursand bo'ldim, chunki turmush o'rtog'larining avtomobili bo'lganligi uchun ular turmush o'rtog'lariga sovg'a qildilar. Hozir maza qilib haydab yurishibdi. Men juda ham xohlardim Captiva avtomobilini ham, shu Captiva avtomobiliga muhtoj bo'lgan va yaxshi niyat qilgan inson Captiva avtomobilim bo'lsa edi. Ey Xudoyim degan inson yetib olsa, men sidqidildan xursand bo'laman. Shunaqa gaplar. Haqqoniyligiga ishonaman, omad hammaga. Albatta haqqoniy. Hech qanaqa bizda nohaqlik, g'irrom degan narsa yo'q. Hammasi Xudo xohlasa inshaalloh. Faqat eting. Aka halol. 30-avgust kuni ochiq bo'lishi shart. To'g'ri. Ha. Tekshirishimiz kerak. Captiva avtomobili 30-avgust kuni yodingizda qolsin, 30-avgust 20:00 da. Ha. Kechki soat 8:00 da o'ynaladi. Hamma faol bo'lsin va iltimos o'sha kuni profilingizni ochib qo'yinglar, xo'p? Chunki men bu generator topadi-ku apparat. Topganda o'sha insonni profiliga kirsak, yopiq bo'lsa afsuski u inson g'olib bo'lmaydi, to'g'rimi? Boshqa tarafga o'ynashimiz to'g'ri keladi, chunki biz o'sha profilga kirib, haqiqatdan ham shartlarni bajarganmi o'sha inson? Haqiqatdan ham bizani hamma homilarimizga Shahzodarit profiliga kirib, obuna bo'lganmi yo'qmi? Shuni biz ko'zdan kechirishimiz kerak. Shu uchun aytib qo'ydim, tag'in aytmadi deb o'tirmanglar. Shunaqa gaplar. Captivani qo'yasizmi? A, sharmanda. Captiva ham qo'yasizmi, sharmanda? Yo'q. Ahmoq odamlarga vaqtimiz yo'q. Tezda xayrlashamiz bo'ldi, uxlaymiz. Menimcha bu Captiva avtomobili ko'pchilikning orzusi bo'lsa kerak. O'yinchoq deb o'ylayapti. Ha, o'yinchoq deb o'ylayapsizlar. Juda ham qimmatbaho avtomobil. O'sha yozgan odamni daraja surati ham yo'q, bechara. Ha, to'g'ri. Gaplashgan boshqa odam, yaxshi narsalarni o'qing, yaxshi narsani. Odamlar bor. Odamlar bor, Spark avtomobilini hali umr bo'yi haydamagan insonlar bor-da oramizda aslida. Hattoki avvalgi konkursimda Spark sovg'a qilgandik, duolar qilishgan, juda ham xursand bo'lishgan. Captiva avtomobilini haydamagan insonlar ham juda ham. Konechda, men o'zim haydab yuraman-ku. Turmush boshqa mashina olganim uchun. Haydab yuradilar, juda ham yaxshi ko'rib, Captiva to'r avtomobili. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor deb bejizga aytilmaydi. Havas qilganlarga Alloh mana shunaqa mashinani nasib. Maska haqida gapirib o'tib ketdik. Maska haqida. Maska qarang, o'sha 30-avgust kunigacha zerikmasligingiz uchun maska qo'yamiz. Maska yordamida o'sha men peshanangizga pul yutug'i chiqadi. O'sha pul yutug'ini chiqqan videoni joylab Shahzoda Darit akkauntini va iCase'ni aniq akkauntini belgilab qo'yishsa biz iCase orqali g'oliblarni belgilab, aniqlab, endi hammaga ham pul tarqata olmaymiz. Har kuni 2-3 ta odamni aniqlab, nechta pul chiqqan bo'lsa, o'sha maska orqali o'sha pulni kartasiga o'tkazib beramiz. Tushuntirdimmi? Yaxshi, baraka topinglar. Captiva avtomobilidan tashqari, har kuni iCase kompaniyasi bizni bosh homiy, mana shu iCase kompaniyasi turli xil pul yutuqlarini ham o'ynashadi. Shu uchun faol bo'lib turinglar, Marat Xayrullayevich profilini va Shahzoda Darit profilini va mana profilimni kuzatib turinglar. Chunki qop ketmanglar deyman-da, yaxshi konkursda yaxshi pul yutuqlar bo'lsa, baribir yaxshi-ku qo'shimcha.
Lekin Captiva'da xitob bo'lib turinglar. 30-avgust kuni kutib tayyorlanib turinglar iltimos o'rtoqlar. Zo'r bo'ladi. Sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni hurmat qilaman. Xudo xolasa 30-avgust kuni ko'rishamiz. Sizlarni yaxshi ko'raman. Hurmat bilan Shahzoda. Saqlaysizmi? Ajitib yiqdim. Yo'q. Prima